U yoki bu tarmoqni birgina korxona hisobidan rivojlantirib bo'lmasa yoddiy haqiqat. Biroq metallurgiya sanoatimiz yillar mobaynida Bekobod shahridagi O'zmet kombinatga bog'lanib qoldi. To'g'ri, kombinat minglab insonlarni ish bilan band qilib keldi. Biroq bora-bora mahsulotlarimiz bozordagi o'rnini import tovarlarga boy bera boshladi. Hatto quruvchi ustalarimiz armaturalarimizning sifati pastligi, tez sinib ketishidan noliydigan bo'lib qolishdi. Bu bejiz emas, yillar mobaynida O'zbekiston metallurgiya kombinati e'tibordan chetda qoldi. Modernizatsiya jarayonlari oqsadi. Yillik ikkilamchi qora metalni qayta ishlash darajasi bor yo'g'i 800-900 ming tonnani tashkil etardi. 2016 yilga kelib O'zbekiston ulkan qurilish xabiga aylandi. Avtomobil sozlik faoliyati kengaydi. Yiliga 2-3 million tonnalik qora metalni qayta ishlash talabi yuzaga keldi. Shu bois davlatimiz rahbari 2022 yil 12 avgustda O'zbekiston metallurgiya kombinatidagi qiymati 672 million yevrolik quyu prokat majmuasi qurilishini ko'zdan kechirdi va 2024 yilda ishga tushirish zarurligini ta'kidladi. Albatta, ulkan marralarni ko'zlagan O'zbekiston uchun bunday zamonaviy korxonaga suv va havodek zarurat bor edi. Davlat rahbarimizning tashabbuslari bilan mana shu bizning kombinatimizda yana bitta katta loyiha quyu prokati loyihasi amalga oshirilmoqda. Bu kombinatni yanada yangilatadi. Chunki bu kombinatda hozir qurilayotgan loyihamizni dunyoning eng ilg'or, eng oldingi jahon standartlariga to'g'ri keladigan texnikalarni olib kelib qurilyapti. Qani endi hozir yosharib qolganimda mana shu qaytadan hayotni boshlab bo'lganda mana shu yerga kelib ishlab ajoyib ishlar qilgan bo'lardim. Hozirgi kun yoshlariga nihoyatda havasim kelyapti. 15 gektar maydonda bunyod etilayotgan ushbu yirik loyiha ishga tushsa, yiliga 1 million tonna po'lat list olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bu davlatimiz uchun katta yutuq. Buni quyidagi misoldan ham ko'rishingiz mumkin. Bugungi kunda jahon bozorida qora metalning 1 tonnasining narxi 600 dollarni tashkil etadi. Murakkab po'lat qotishmalarining qiymati esa tonnasiga 10 ming dollardan ko'proq. Endi hisob-kitob qilib ko'radigan bo'lsak, qariyb 20 barobar qimmat degani. Mana nima uchun mana shunday yirik loyiha amalga oshirilyapti. Ushbu quyu prokatlash majmuasi qurilishidan maqsad kombinatning ishlab chiqarish quvvatini 2 barobarga, ya'ni yana 1 million 1.42 million tonnaga oshirishdan iborat. Davlat rahbari tomonidan berilgan topshiriq jadal tarzda amalga oshirilmoqda. O'zmet kombinat va Renesans kompaniyasi o'rtasida tuzilgan shartnomaga ko'ra, Renesans Avrasiya kompaniyasi bosh pudratchi hisoblanadi va ular qurilishlarga mas'ul hisoblanadi. Asosiy texnologik binolar qurilmoqda. Hozirda binolarning asosiy qismi poydevorlari bitkazilish arafasida. Bugungi kunga kelib bizda tayyor mahsulotlar omborining poydevorlari hamda metal ustunlar bitkazildi va bu umumiy ishning 13% ni tashkil etadi. Данный момент мы находимся на площадке ЛПК. Ayni damda metal quyish va prokat majmuasining qurilish maydonidamiz. Bu 9-chi bino silliqlash ustaxonasi bo'ladi. Inshootni 85%ga tayyor deyish mumkin. Beton quyib, obshivka qilib, metal konstruksiyalarni o'rnatdik. Asbob uskunalarni o'rnatish ishlari qoldi xolos. Asosiy texnologik inshootlar 4-chi, 5-chi, 6-chi binolarda po'lat listlari ishlab chiqariladi. Ushbu loyiha O'zbekiston uchun juda muhim deb hisoblayman, chunki prokat listlaridan ko'plab sohalarda foydalaniladi. Hozirda ushbu mahsulot asosan chet eldan import qilinadi. Har bir binoning o'z funksiyasi bor. Ba'zilarda metal eritiladi, boshqalarda quyiladi, qolganlarda prokat va silliqlash ishlari amalga oshiriladi. Bu 8-chi bino, tayyor mahsulot u yerda saqlanadi. Sovutish, podstansiya va boshqa binolar qurilishi ham ko'zda tutilgan. I joined the project in Thailand. Ko'plab xorijiy mamlakatlarda, asosan Tailandda va Birlashgan Arab Amirliklarida turli xil loyihalarda ishlaganman. Salkam 20 yillik tajribaga egaman. O'zbekistondagi ilk loyihani amalga oshirishda ana shu 20 yillik tajribamga tayanyapman. Sababi loyiha sifati nihoyatda muhim. Biz jamoamiz bilan yuqori sifatni ta'minlashga harakat qilyapmiz. Mazkur loyihaning sifat jihatdan jahon standartlariga mos bo'lishiga ishonaman. Ta'kidlash kerakki, loyiha O'zbekiston iqtisodiyoti uchun nihoyatda muhim. Aynan ushbu tashabbus evaziga O'zbekiston metallurgiya sanoati ilk bor Yevropadan keltirilgan zamonaviy texnikalar bilan jihozlanyapti. Qolaversa, bu orqali nihoyatda yuqori sifatli pishiq po'lat ishlab chiqarish imkoniyati yaratiladi. Ushbu tasvirlar majmua qurilishi jadal davom etayotganligini ko'rsatib turibdi. E'tiborlisi, mazkur loyiha tufayli ilk bor metallurgiya sanoatimizga eng ilg'or zamonaviy texnologiyalar kirib kelyapti. Komplekska uskunalarni yetkazib berish uchun Italiyaning Danieli kompaniyalar guruhi bilan jami qiymati 349 million yevrolik shartnoma imzolangan. Darvoqa, Danieli kompaniyasi po'lat mahsulotlari ishlab chiqaruvchi uskunalar va texnologiyalar bilan dunyoga mashhur. Qurilish ishlari uchun esa Turkiyaning Renesans Haif Industries kompaniyasi bilan 169.9 million yevrolik shartnoma tuzilgan. Danieli makes the same
Daniele kompaniyasi O'zbekiston bilan bir necha yillardan buyon yaqindan hamkorlik qilib keladi. Hamkorligimiz Toshkent metallurgiya zavodidan so'ng yanada jadallashdi. Shuning uchun ham mana shu majmuada o'z faoliyatimizni olib borishga qaror qilganmiz. O'zmet kombinat bilan hamkorlikda boshlagan loyihamizni o'z vaqtida xavfsiz va sifatli yakunlash yo'lida qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Hamkorlikda boshlagan loyihamiz 4 qismdan iborat. Mazkur loyiha faoliyatimizdagi eng yiriklardan biri. Biz o'z maqsad va vazifalarimizni oldindan belgilab olganmiz va shu asosda ishlayapmiz. Hamkorlarimizning ehtiyojlarini qondirish yo'lida tinmay mehnat qilyapmiz. Loyihani 19 oyda yakunlashni rejalashtirganmiz. Texnologiyalarni o'rnatish ishlarini kelasi oydan boshlaymiz. Сам по себе проект достаточно уникален для стран СНГ. Это второй в СНГ проект. Loyihamiz mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari orasida noyob hisoblanadi. Birinchi shu kabi loyiha Rossiyaning Vyksa shahrida, ikkinchisi esa shu yerda amalga oshirilyapti. Bu yarim tayyor mahsulotga talab juda yuqori. Majmuaning ishga tushirilishi O'zbekistonning bu mahsulotga bo'lgan ehtiyojini to'liq qoplaydi. 20% mahsulot esa eksport qilinadi. Demak, shu kabi mahsulotning importiga umuman zarurat qolmaydi. 1 million tonna mahsulot bu juda katta hajm. Bugungi kunda 800 nafarga yaqin ishchi larimiz bor. Loyiha to'liq ishga tushirilgandan keyin 1093 nafar kishi bandligi ta'minlanadi. Ayni vaqtda binoning poydevorini quyyapmiz. Keyingi oy texnologik asbob-uskunalarning montaj ishlari rejalashtirilyapti. Daniele Italiya kompaniyasi vakillari shaxsan o'zlari ushbu jarayonlarda ishtirok etadi. Hozir ham ularning bir guruhi shu yerda bo'lib turibdi. Har bir metal listlar qalinligi 1,5 mm'dan 12 mm'gacha bo'ladi. Ulardan asosan qurilish ishlarida foydalanish mumkin. Shu bilan birga suv quvurlari ham ishlab chiqarsa bo'ladi. Shubhasiz bu bugungi kunning eng zamonaviy majmuasi bo'ladi. 2019-yilning texnologiyasi asosida dunyoda yagona qurilayotgan metal quyish va prokat majmuasi hisoblanadi. Bugungi kunda respublikamiz iqtisodiyotida qora metalga bo'lgan talab 4 million tonna. Bu talabning 50% import hisobidan qoplanyapti. Yangi majmua ishga tushgach, ortiqcha valyuta chetga chiqib ketishining oldi olinadi. Qolaversa, 800 ming tonna po'lat listni ichki bozorga chiqarish, 200 ming tonnasini eksport qilish imkoniyati yaratiladi. Mana bitta investitsion loyihaning afzalligi, iqtisodiy samaradorligi. Quyu prokat kompleks qurilishi nafaqat bizning shahrimizda, butun O'rta Osiyoga ham uni foydasi tegadi o'ylayman. Chunki ishlab chiqarayotgan mahsulotlar nafaqat o'zimizda, qardosh respublikalar ham sotiladigan niyatlarimiz bor. Albatta buni o'zgarishlarni ko'rib, xalqimiz ham, Begobod shahridagi aholi ham juda xursand bo'ldi ishda. Bunaqa yaxshiliklarni biz hech o'ylamagandik. Buning uchun prezidentimizga rahmat aytishimiz kerak. O'zbekiston metallurgiya kombinatida list prokat kompleksi ochilsa, ishchi o'rinlar ochiladi, iqtisodiyotimiz rivojlanadi, eksportlar ko'payadi. Yoshlarimiz ishga joylashadi. Bizni Begobod shahrimizga juda katta mablag' keladi. Loyiha bitkazilganidan so'ng 59 million euro miqdorida O'zbekiston Respublikasi byudjetiga kirim bo'ladi va 70 million euro miqdorida valyuta kirimlari oshiriladi va mahalliylashtirish asnosida 459 million euro valyuta mablag'lari iqtisod qilinadi. Bekoboddagi kombinat uzoq yillar mobaynida qora metallurgiya bilan shug'ullanuvchi yurtimizdagi yagona korxona edi. Keyingi yillarda bu tarmoqda yana 200 ta yangi ixtisoslashtirilgan korxonalar ish boshladi. Natijada qo'shimcha 25 ming kishi ish bilan ta'minlandi va temir hamda undan tayyorlangan mahsulotlar ishlab chiqarish yiliga 2 million tonnadan oshdi. Bo'lar ekan-u, nega yillar mobaynida bitta kombinatga ko'z tikib qoldik? Bekobodda qurilayotgan quyu prokatlash majmuasi o'rni yillar mobaynida qarovsiz yotgan joy edi. Hademay bu joy zamonaviy majmuaga aylanadi. Hudud ijtimoiy infratuzilmasini rivojlantirish, bandlik va manfaatdorlikni ta'minlash uchun muhim omil bo'ladi. Bitta oilada bitta metallurg ishlasa, o'sha oila to'kin sochin hisoblanadi. Bolalarim ham shu yerda ishlaydi hammasi. Mana zavodlarimiz o'zgarish, mana sexlar ochilyapti, mana yoshlar ishlar bilan ta'minlanyapti. Bu nima deydi, prezidentning e'tibori. Mana hozir endi yangi LPK ishga tushsa deydi, 2000 ta ishchi olinadi deydi. Bu ham bir bizning O'zbekistonimizning yutug'i. Yangilikni 24-yil da ishga tushiramiz uni ham xudo xolasa. O'zim yoqmoqchiman o'sha pechkani agar niyat qildim, yangi pechka. Bu gigant loyiha avvalambor yoshlarning rezyumesiga juda katta turtki bo'ladi, chunki bu sohada ishlash uncha-muncha yoshlarning orzusi hisoblanadi. Biz kabi yoshlar va O'zbekiston xalqi uchun eng katta natija bu ish o'rni yaratilishi. Ya'ni loyiha bitganidan so'ng 1253 dan 1300 gacha bo'lgan ish o'rni yaratiladi va yo'ldosh sohalarda yana 5 mingga yaqin ish o'rni yaratiladi. Bu qurilishni salmog'ini shunchalik so'z bilan ifodalab bo'lmaydi. Ya'ni bizga o'xshagan yoshlarga yaratiladigan imkoniyatlar bu yerda juda ham keng desa bo'ladi. Chunki yaqin o'rtada kombinat miqyosida talabgorlar tanlab olinib, ularni chet elga jo'natib o'qitish malakasini oshirish rejalari
tuzilmoqda. Ekspertlar fikricha 2026 yilda iqtisodiyotimizning temir mahsulotlariga bo'lgan ehtiyoji qariyb 6 million tonnani tashkil etadi. Bu borada yangi barpo etilayotgan quyu prokat kompleksini katta tarixiy voqelik sifatida baholash mumkin. Misol uchun 1 megavatli quyosh elektr stansiyasi uchun 45 tonna, 1 megavatli shamol elektr stansiyasi uchun esa 120 tonna metal konstruksiyasi kerak bo'ladi. Mana talab qanchalik yuqori. Ushbu majmua metallurgiya tarmog'ini klasterlashgan tizim asosida rivojlantirish uchun muhim omil bo'ladi. Kompleksda ishlab chiqariladigan po'lat listlari faoliyat boshlagan yangi bir mega loyiha Toshkent metal zavodi uchun sifatli xomashyoga aylanadi. Eng muhimi, prezidentimizning metallurgiya sanoatini rivojlantirish bo'yicha belgilab bergan 4 ta ustuvor yo'nalishining ro'yobini ta'minlashga xizmat qiladi.